Qo'yib bosh, hur qizginam uxlaydi. Bugun mening fig'onim keng dunyoga sig'maydi. Farzand dog'i tiriklay o'ldirdi ona qalbim. Buni esa boshidan o'tkazmagan bilmaydi. Orzu qizim, jon qizim, orzusi osmon qizim. Farzandining dog'iga otang qanday chidaydi? Onang qanday chidaydi? Hatto xalq orasida bor ekan chin do'stlaring. Qalbi qon bo'lib bugun ko'rdim qizim janozada, muxlislar ham yig'ladi. Jizzaxim faxri bo'lgan jaydari va mard eding. O'zing qolib ba'zida boshqalar g'amin yerding. Nega bizlardan oldin chin dunyoga sen ketding? Onasining joni-yu hayot mazmuni qizim. Mashinalarni olib qattiq xursand bo'lganim. Ro'mollari yarashib, oshiqlar talashganim, ko'z tegdimi bilmayman, dushmanlaring ko'p edi. Qalbingni bilmay ba'zan gunohkor atashganim. Ona qizim, hur qizim, kuydirib ketding ishon, oilamiz qalbida borsan qizim har qachon. Shu kunlar hamma seni o'zicha yomon dedi, hatto yozib negativ bilmay go'shtingni yerdi. Sen o'lgan kuning hatto xursandlar ham bor edi. Ba'zilar janozaga gap terishgani keldi. Hur qizim, jonim qizim, o'tinaman Robbimdan, joying jannatda bo'lsin. Qabring yorug' bo'lib illo nuru ziyoga to'lsin. Ona qalbim qon bo'ldi, tirikmanmi bilmayman. O'lgan qizim tinch qo'ying, yomon so'z gapirmang lekin.